Amerika ovozi xolis, tezkor va ishonchli axborot manbai. Multimilliarder Warren Buffettning opasi Doris Buffett ruhan kasal odamlar bilan ishlaydigan nohukumat tashkilotga yaqinda 1 million dollar hadiya qildi. Bu mablag' u joy uchun sarflanmoqda. I am overwhelmingly happy. Akamning idroki va omadi sababli hammamizga omad kulib boqqan. Qalbimdagi barcha istaklarimni ro'yobga chiqara olishimdan juda baxtiyorman. O'lishimdan oldin bor pulimni xayriya qilaman. Tanishing bu mashhur sarmoyachining opasi Doris Buffett Virginiyaning Fredericksburg shahrida yashaydi. Beva bechoralarga hozirgacha 100 million dollar hadya qilgan. Navbatdagi tuhfasi 1 million dollar Micah Ministries nomli nodavlat tashkilotga tegdi. Ruhiy kasallikka chalingan odamlarni uy bilan ta'minlaydi. Vicky Chevret ukasi Jerry Grimsley bilan yana 20 oila qatorida mazkur dastur doirasida yangi uylik bo'ldi. Yanvarning sovuq kunlarida palatka va anjomlarini yig'ib haqiqiy uyga ko'chib kirganini yaxshi eslaydi ular. Ishonish qiyin edi. Ajoyib, issiq, mustahkam. Warm. Well, we didn't have to worry about the snow no more. Issiqqina. Qor va yomg'irdan endi qo'rqmasak ham bo'ladi. Palatkamiz o'rnatilgan joylarni suv bosardi. Hatto nasos sotib olishga to'g'ri kelgan. Biz nafaqat odamlarni uy bilan ta'minlaymiz, balki tongda turib, uydan chiqishga, jamoaga qo'shilishga undaymiz. Ularning aksariyati uchun bu katta ahamiyatga ega. Nikki Chevret nogironligi uchun hukumatdan nafaqa puli oladi va shuning bir qismini ijaraga to'laydi. Yangi uyga ko'chib kirganidan keyin hayoti tubdan o'zgardi. Ruhan tiklandi, salomatligi yaxshilandi. Chunki qayerda dushga tushaman deb tashvishlanish o'rniga xotirjam o'z uyida tunaydi. Dorilarini vaqtida ichib turadi. Eng yaxshi ko'rgan joyi jihozlangan oshxona. Mehmonlarim hammasi oshxonaga havas qiladi. Jerry Grimsley nogironligi sabab uy ishlarini qilishga qiynalsa-da, hovlisini sug'orib, o'tlarni o'rib, gullar ekib turadi. Bu yerda yashash biz uchun faxr. Uyimizni asrab avaylaymiz, qaraymiz. Doris Buffett ham biz undan naqadar minnatdorligimizni bilsin, deydi u. Buffett xonimning yordami bilan shaharda so'nggi 5 yilda uysizlar soni 58%ga kamaydi. Filantrop ayolning o'zi loyihadan juda mamnun. Uni kengaytirish uchun kelajakda yana ko'proq mablag' ajratishni maqsad qilgan. Lin Yang, Behzod Muhammadiy, Amerika ovozi televideniyasi uchun. Amerika ovozi xolis, tezkor va ishonchli axborot manbai.